Mushaklardagi xotira haqida eshitganmisiz? Ha, mushaklar ham eslab qola oladi. Mushak xotirasi deganda, masalan, siz Ramazon oyida yo'qolgan mushaklarni birinchi marta shug'ullanganingizga qaraganda tez tiklab olishdir. Ya'ni siz bir necha yil shug'ullanib, keyin bir oy tashlab qo'yib, yana shug'ullanishni boshlagandagi xotira. Siz mashg'ulotlarni birinchi marta boshlaganingizda mushak hujayralari yangi yadrolarni yig'ishni boshlaydi. Bu yadrolar mushakni o'sirish uchun qurilish shtabi vazifasini bajaradi. Agar mashg'ulotlarni to'xtatsangiz, mushaklaringiz hajmi kichrayadi, lekin eng muhimi o'sha to'plangan yadrolar yo'qolmaydi. Ular mushak ichida saqlanib qoladi. Siz qaytadan mashg'ulotlarni boshlaganingizda tanangiz noldan yadrolarni yig'ishga vaqt sarflab o'tirmaydi. Tayyor shtablar darrov ishga tushadi. Shuning uchun avvalgi formangizga qaytish uchun 4 oy emas, bor yo'g'i 2 oy yoki undan kam vaqt sarflanadi. Agar undan-da tezroq mushaklarni oldingi holatiga qaytarishni xohlasangiz, sport ozuqalari bu borada sizga aniq yordam bera oladi. Shunchaki brauzeringiz orqali Atletus saytiga kiring va u yerda istalgan turdagi sport ozuqalari, narxlari va ularning qo'llanilishi haqida ma'lumot olasiz. Buyurtma berish esa to'g'ridan to'g'ri sayt orqali yoki ekranda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qilish orqali amalga oshiriladi.